Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun yakshanba. Oilaviy dam olish ketyapmiz. Orqamda nima bor? Yomon qizim o'tiribdi. Yaxshi qilsan qizim. Kechigunda ko'pchilik yozgan sizning xo'jayiningiz shunaqa o'tirishlarga ruxsat beradimi? Qanaqa qilib deb. Aslida ruxsat bersalar ham men o'zim bora olmayman ko'p joyga. Keyin men ishchilarim İşçilerimi bazı bir holatlarda men qo'llab-quvvatlashga majburman. Necha yillardan beri ular ishlab kelishadi va o'zbek emas, ular tatar, rus millatiga mansub bo'lgan qizlar. Ularning ota-onasi bunday erkinlikni berib qo'ygan, men hech narsa deya olmayman. Agar haqiqatan ham yosh qiz o'zbek bo'lganda, men o'zim boshqacha sharoitni ularga taqdim etaman. Necha yillardan beri tug'ilgan kuniga ham, bayramlariga ham bormaganman ularni. Mana endi boryapman. Har doim xafa bo'lib. Xullas, oldin umuman tug'ilgan kunlarga aksariyat holatda ko'p bormaganman. Bundan ular doim xafa bo'lib, "Minsimisiz" degan ba'zi bir so'zlarni aytishardi, lekin unaqa emas. Biz hammani bir xil ko'ramiz. Shunchaki haqiqatan ham ular o'tirgan joy ko'pincha menga to'g'ri kelmaydi. Men u narsani xohlasam ham, unaqa erkin holatda o'yin kulgi qila olmayman ko'pchilikning ichida. Lekin inson har doim o'ziga bunaqa qattiq zapret qo'yish kerak emas. Ichidagi o'sha xohishlarini ora-orada charchaganda inobatga olib, erkin holatda o'yin kulgi qilib, to'g'ri yo'lda ozgina bo'lsa ham o'ziga erkinlik berish kerak har bir inson. To'g'ri xohlaysiz deb mumkin emas. Mumkin emas, mumkin emas degan narsa ham insonning miyasini charchatib qo'yadi. Biz hamma narsani to'g'ri yo'lda chegara bilan qilsak, hammasi go'zal.